Borini boricha aytamiz. Yashirmaymiz, oshirmaymiz, borini boricha aytamiz. TikTokdan qancha pul topasiz? Hozir qo'pol qilib aytadigan bo'lsam, долбоёб degan bir anaqa bo'lib ketdi, san'at bo'lib qoldi. San'at. Rossiyalarda дворник qilganlar 18 ta farzand. 18 ta. Iloji boricha ko'p to'ylar. Assalomu alaykum, Mahalla Show kanalining hurmatli kuzatuvchilari, assalomu alaykum og'alar, opalar. Bugun mahallamizga o'sha ko'pchilik kuzatadigan ведущий, TikToker Azizxon UFC og'alarimiz. Xudo xolasa, Hammaga. O'tgan kun kommentariyada Telegram gruppamizda Azizxon og'amizga nima savollar beramiz deganda ko'pchilik savollar beribdi. Endi Xudo xolasa o'sha savollaringizni Azizxon og'amizdan olamiz. Assalomu alaykum yana bir bor, yaxshimisiz, charchamaysizmi, yaxshi kelyapsizmi? 3 kun birga bo'lsak ham so'rashib qo'yganimiz yaxshi. Xullas, Azizxon og'a, endi qayerdansiz, bir o'zingizni tanishtirsangizda. Biz Farg'ona viloyati Oltiariqda yashayman. Uchta Quvada tug'ilganman o'zi, aslida Farg'onaga ko'chib kelingan. Quva, Qo'qonga. Quva yo'q, отдельно yo'q, Quvada. Quvada tug'ilgan. Так, necha yoshsiz hozir, sir bo'lmasa? Yoshim 30 ga kiraman. 30 ga kirasiz. Qarang, mana hozir borini boricha aytamiz. Yashirmaymiz, oshirmaymiz, borini boricha aytamiz. Efir ham qiziqli bo'lsa, xalq ham mazza qilib ko'rsin. Og'alar, opalar, shu o'rinda bitta narsani aytib o'tganimdek, kanalga obunachi bo'lib qo'ysanglar, Xudo xolasa bundan-da zo'r intervyularimiz hali oldinda. Bitta laykcha, bitta kommentcha va keyingi intervyuga kimni olib kelishni kommentariyga yozib qo'yinglar. Obuna. Aniq hamma Sardorni olib keling deb yozadi. U yuzda. Sardormi? Sardor og'a qachon? Dubayga borib olasiz. Dubayga borib olib kelamizmi? Dubayga Xudo borib xohlasa. olib kelamiz. Nasib qilsa. Unday bo'lsa, boshladik. Assalomu, sizga birinchi savolim hammani qiziqtirayotgan savol. TikTokdan qancha pul topasiz? TikTokdan rostini gapirish kerak. Ha, rostini gapiravering. Yo'q, qarang, 5% oshirib ayting, 5% yoki yashirib ayting. Shu 10 ming atrofida topamiz. Oyigami yo kunigami? Oyiga. Oyiga. Oyiga shunday. 10 ming atrofida. 10 ming Bu atrofida. degani 150, 120 atrofida pul topar ekanlar. Молодец, rahmat. Bigodan ham topib turamiz. Bigo ham kirasiz. 10 ming Bigodan ham topib turamiz. 20 ming. Sen yuraver, molcha boqib, ular yuribdi mana. Sigaret chekib. Ha, soqqani qoqib. Gazini bosish kerak bo'lgani shu. Hozir qo'pol qilib aytadigan bo'lsam, долбоёб degan bir anaqa bo'lib ketadi, san'at bo'lib qoldi. San'at. Shunday qilsang ko'tarilyapsiz hozir. Долбоёб bo'lsa pul ko'p bo'ladi odamda. Shuni aytaman. Ana endi tushundik og'a. Bitta laykcha bosib qo'y. Xo'sh, TikTokka qachon kirib kelgansiz? TikTokka 2018, 2019mi o'sha paytlar kirib kelganmiz. Bitta братишка bordi, bozorda ishlab yurardim. Ana shu братишка kelib, "Aziz aka, men TikTokka kirmaysizmi?" dedi. Men tushunmayman. Ochib berdi. O'sha bola tufayli TikTokka kirib ketdim. Почти O'sha bolaga rahmat. U payt siz oldin anaqa video qilardingiz adashmasam. Mana Putin dadam deb. Ha, Putin dadam, meni dadam deb chiqib прикол qilib. Adashmasam siz chiqqan payti Sardor Gangster hali TikTokka kirmagan. Yo'q, Sardor ham bor edi. Endi. Kam-kam edi. Ha, endi rosa u paytda hali Putin dadam degan paytda rosa ya'ni пик ka chiqqan edim u payt. Shunday. Video orqali. Shunday, shu video orqali. Video orqali chiqqan. Keyinchalik efir avjiga olib keldi, efirlar kuchayib ketdi. Efir, Oldinda kontent kuchli edi. Laycha hali bosmadingiz, bitta laycha bosib qo'ying. Xullas, ikkinchi savolimiz. Bigo Life qachon bo'ldi? Qanchadan beri kirasiz? Bigoga ham 3-4 yil bo'ldi. Bigo kirganim ham 5-6 yil bo'ldimi? TikTokdan keyin kirganman-da. 20 ham deng. 20. 20 Bigoga kirganman. Rashid Gaday olib kirgan. Rashidga. Endi qarang, mana bu eng основной daromad qayerda? Eng основной daromad mana shu TikTokdan-da. TikTok, Bigo Life'dan. Mana shu akalarimizga rahmat, omon biz bechora odamni mana shu juda ko'pchilik bo'yab ketdi boru. Yo'q. Mana shu odamlarga kattakon rahmat. Mana shu o'zlari bechoralar truck minib, Rossiyalarda дворник qilganlar, misol Rossiyaga kelgan, "Voy, senga подарка otdim, senga подарка otdim." O'sha insonlarga ham kattakon rahmat hammaga. Laycha bosib qo'yamiz. Aziz og'amizga donatorlik qilgan donatorlar shu yerda o'tirgan bo'lsanglar, kattakon rahmat Aziz og'adan. O'zinglarga ehtiyot qilinglar. Siz ham, o'zingiz ham qilgansiz, sizga ham rahmat. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Sizlarni hurmatda, sizlar hurmat qilaman, to'g'risi sizni, Sardorni hurmat qilaman. Bu hurmat yuzasidan. Nurbek bir tigil. Mana bu TikTokda ведущий lar, ведущий qizlar bilan o'tirasiz-ku. Ayolingiz shunga qarshilik qilmaydimi? Endi bu любой oilada qarshilik bo'ladi. Rashk qilmaydimi? Ayol zoti hamma rashk qiladi. Nima deysiz shunda? Endi xotin jicha chidab tur. Jicha chidab tur, yaxshi bo'lib ketadi xotin deb cho'qinaman. Iloji yo'q. Iloji yo'q, cho'qiniladi. Oilada nechta farzandsiz? O'zimmi yo aka ukalarimmi? O'zi nima, shu aka ukalaringiz bilanda bitta ota onadan. Nechinchi farzandsiz? 17ta, 18ta farzand. 18ta. Ha, 17ta, 18ta farzand. Siz rekord darajaga chiqqan ekansiz. Rekord. O'zbekistonda hozirgi paytda bizni oila hammasi o'g'il. O, Hammasi o'g'il. 17ta o'g'ilmiz. 17 ta o'g'il. Siz nechinchi? Menmi? 95. Yo'q, nechinchi farzandsiz? Ha, men nechinchi farzandligimni hali точно bilmayman. To'g'risida, to'g'risi aytgan. Biri keladi akemman deydi, biri keladi ukemman deydi. Точно bilmayman. Dadam endi haligi ko'p uylangan. Mana kecha ham ko'rdingiz. Qarang, Juda ko'p. o'tgan kun mana og'alar kecha Aziz og'amizni yoniga borib keldim. Dadangizni ko'rganda bir bu qanday bo'ldi ko'nglingiz? Nima bo'ldi? Ha, 2 kun o'sha kechadan beri miyam ishib ketdi. Hech narsa ko'nglimga sig'may qoldi. Просто nimasi ta'sirlantirdi? Haligi ko'rishgan paytimizda meni kechir, senga hech narsa qilib berolmadim, meni kechir, o'g'lim deb. Men so'rashim kerak misol aslida. Mendan rozi bo'l, mendan rozi bo'l degan joylari menga qattiq og'ir botdi. To'g'risi. Masalan, haligi chiqib yo'q, mana qanaqa yuribmiz, shuni qanday yuribmiz, odamlar 2000, 3000 dollar misol 1xBetga pul tikish boryapti. Yo'q, qarang. Masalan, hozir men dadamni ko'rsam, либо yoki dadam biron joyi og'risa, qayerimdir og'riydi-da. Sizda ham ana shu kecha dadangizni ko'rib, dadangizni ahvollarini ko'rib biron joylaringiz og'ridimi, biron narsani Yuragim og'ridi. O'tkazdingiz ichingizda. Baribir otada. Baribir ota ekan. Sizga mehr bermagan lekin, to'g'rimi? Yo'q, mehr bermagan ham, bir birimiz bilan umuman ko'rishmaganmiz. Misol 30ga kiryapman bo'lsam, 40ga kiryapmanmi. Hayotimiz davomida bir birimizni ko'rmaganmiz. Ko'rmagansiz. O'sha ilk bor kecha o'zlaring guvoh bo'lding. Ko'rdingiz, o'zi ham qanaqa yig'ladi. Oradan почти 30 yil deylik, yo minus plyus 30 yil deylik. 30 yildan keyin sizni tug'dirgan otangizni ko'rishish bir g'alati bo'lsa kerak edi. Lekin men ichimdan bir qanaqa ko'zim yoshimni to'xtata olmadim, to'g'risi. Endi dadamni o'zini ham ayblari bo'lganda bu yerda. Ko'p uylangan. O'sha 9tami, 10ta uylangan. Uylanib, uylanib, shunaqa. Odamzod, nima demoqchiman? O'zi ham aybdor Sababchi bo'ladi, bo'ladi. Sababchi bo'ladi-da. Mana hozir o'zi aytyapti-ku, hech kimim yo'q deyapti. Hech kimim yo'q deyapti. O'zingiz kecha guvoh Ko'rdim, ha, bo'ldingiz. Guvoh bo'ldik. Ha, уже mana keyingi oyga chiqar ekan. Даже borgani joyim yo'q. Xudo yana seni yetkazdi deb paydo qildi. Men hech kimga, Aziz og'ani bir anaqa qilmoqchi emasman, lekin Aziz og'a, o'zingiz aytdingiz kecha, chiqsa dedi, bitta uycha, bitta uy dedi. Bitta uy, Moshin. Moshincha uylab qo'yaman, ya'ni uylantirib qo'yaman dedi. Ota-onasi hayot bo'lib, otam ichadi, otam chekadi, menga pul bermagan, mana shunaqa deb nolinib yurganlar Aziz og'ada o'rnak olsangizlar bo'ladi. Chunki Aziz og'ani otasi 30 yil yoniga ham kelmagan ham, bu o'g'li borligini ham даже bilmagan, mana shu TikTokdan Umuman. Ko'tarilgandan keyin bilganda, to'g'rimi, o'g'lingiz borligini? Umuman xabar, bitta tursi yo'q bermagan. 30 yil davomida даже masalan ota mehriga to'ymagan, otasidan bir non olmaganda. Ayam aytadi, shu 15 kunlik chaqaloqligingda уже Ketgan. Ha, ketgan. Bo'ldi, shu bilan ayam ham ko'rmagan, men ham ko'rmagan. Undan keyin yana bir 5-6 ta uylangan. Ulardan farzandli bo'ldi. TikTokda ko'tarilganimdan keyin ana shu akalarim, ukalarim hammasi o'zlari chiqishib, men seni akangman, men seni ukangman dedi. Endi mayli, baribir qonimiz bitta. Shunday, ha. Akam meni, ukam, men bir narsa deyolmayman. Lekin ular ham hech qaysi, mana kecha nima dedi, 15 yil ichida, man Nurbek Hech kim- ham savol berdi. 15 yil ichida dedi, hech kim kelmagan dedi. 15 yil ichida birorta odam ko'rgani kelmadi. 15 yil ichida, bu 15 yil o'ta katta so'roq. Shunday. O'zimiz 15 kun, 15 sutkaga misol qamaldik, 15 sutka chidalmadiku, 15 Qiyin. sutka yo'q, bitta joyda odam, do'zax u. Do'zax, do'zax, lekin. Hech kimga, hatto dushmanimizga ham u yoqni ravo ko'rmaymiz. Ozodlik eng katta ne'matligini men kecha Azzog'oni dadasini oldiga borgan payti bildim. Ozodlik eng katta ne'mat ekan. Shuning uchun nima deb o'taman shu o'rinda? O'zbekistonda yashayapmizki, O'zbekistonning qonunlariga, qoidalariga bo'ysunib, shu vatanda yashayapmizmi, shu vatanni qonun qoidasiga bo'ysungan yaxshi. Hech kimga man turmani yoki o'shanaqa zonani ravo ko'rmayman. Kecha mana og'amizni dadalari bilan ko'rishdik, ancha o'zlarini oldirib qo'yganlar. Yani endi ko'p joyda yurganda shu. 15 yil oz muddat emasda endi, to'g'rimi? Xo'sh, ha, mayli. Endi nechta farzandingiz bor? Ikkita farzandim bor. O'g'il? Ikkovi ham o'g'il. O'qityapsizmi bir yoki hali yoshmi? Bu yil maktabga chiqdi, sentyabr уже, kechami ichidan birinchi sinf bo'ldi katta farzand. Topga yoshlar unda muborak bo'lsin. Katta o'qishlarga kirish nasib qilsin, xudo xohlasa. Endi TikTok borasiga qaytsak. Keling, odamlar ham zerikib qolmasin, TikTokdan guring qilamiz. 5 ta yomon ko'radigan TikTokeringizni aytib bering. Yomon ko'radiganda uni o'zini emas, kontentlarini, yo'nalishini yomon ko'rasiz. 5 ta odam. Dushmanlikdan emas, shunchaki kontent yoqmaydi. Shu 5 ta odam deydi. Birinchisi Nurbek Andijanov, ikkinchisi Sardor Gangster, uchinchisi kim ekan o'zi? Ikkitaga o'xshayapti, yana kim bor? To'g'risini aytavering. Yoqmaydi videosi. Siz bilaman, hozir siz do'stlaringiz aytasiz bu yerda. Ular dushman, man uni yaxshi bilaman. Ha. To'g'risini ayting. Yoqmaydi. Ko'rasiz, masalan, asablaringiz buzilib ketadi, videosini tushunib yuborasiz. 5 ta odam. Mayli, 3 4 ta ayting. Birinchisi Rembo. Rembo. Aha. Rembo. Ikkinchisi kim bor? Videosini ko'rdingiz, yoqmaysiz, bilet asab buzilishni o'tkazib yuborasiz. Kim? 4 ta mana. Efirga. Efiri ham. Efir ham to'g'ri. Boshqa kim bor ekan? Yo'q, boshqa. Sizdan Bitta Remboni uncha yoqtirmayman. Qizlardanchi? Qizlarni hammasini yoqtirmayman. Xo'p, endi kitob. 5 ta shu hurmat qiladigan TikTokerni ayting. Bu videolarni ham anaqasini ham. Sardor, Nurbek Andijanskiy, o'ta yomonga ham kayf qilaman men. O'ta yomon. 3 ta, ha. Ha. Yana kim bor? Feruz Avazov. U ham ketdi, u ham kirib nima tomosha qilib turaman. To'ylarga kirib tomosha qilib. Avezov ham yaxshi. 5 ta Avezov siz. Qarang, Sardor bilan Dubayga bordingiz-ku. Eng og'ir kuningizda turgan do'stingiz kim? TikTokerlardan. Shu ko'tarilishingizga ham, ya'ni TikTokda o'z o'rningizni topishingizga ham yordam bergan Sardor bo'ladi. Ha, Sardor. Lekin ja anaqa Sardor og'ani ham ja anaqasi yo'q deb o'ylayman, chunki men sizni oldindan taniyman. Sardordan oldin taniyman. Yo'q. Videolaringizni ko'rardim. Ha, video orqali ko'tarilganman, uni efir orqali Sardor yordam bergan. Ha, men tan olaman buni. Agar shuni Sardor og'a ko'rib o'tirgan bo'lsa, Sardor og'aga nima deysiz? Rahmat deyman. Omadingni bersin, eson-omon oilangni vatanimizni oldiga kelib, maza qilib uylanib, bola chaqali bo'lib, bizga o'xshab bolalarni quchoqlab davrazida yurgin deyman. Mana qarang, qachon keladi Sardor og'a? Sardor Nima endi bo'lmasa? tez kunda kelib qoladi, xudo xohlasa. Tez kunda kelib Tez qoladi. kunda keladi. Ha. Hozir Dubaydan uy olgan ekan, ayallari borib, по-моему, onaxonlar o'shibdi. O'zi ko'rib keldi o'sha. Ha. Siz bormaysizmi? Yo'q. Birga kelsak nima deysiz? Kontent olishga o'sha. Bitta Sardor og'adan anaqa olib kelamiz. Intervyu olamiz. Ha. U ham Ketamizmi birga? bo'laveradi. Mana shu video 1000 ta like yig'sin. Ketamiz. 1000 ta oz. Ozmi? 1000 ta. Nechta? Hech yo'q, 1 million просмотр bo'lsa. 1 million просмотр ketamiz, ha? Ketamiz. Xudo xohlasa, nasib qilsa. Qarang, mana bu bizneslar bormi TikTokda? Biznes bor, ha. Nima biznes? Taksi bor. Taksi. Ha, bitta aptekaxona bor. Bitta kiyim kechak, bitta telefon do'kon bor. To'rtta biznes bor. To'rtta biznes bor. Qaysi biridan daromad ko'p keladi? Hammasidan yaxshi. Endi hozir biznesni o'zi ham bir og'ir bo'lib ketdi. Og'ir bo'lib ketadi. Konkurent ko'p, juda ko'p. Navbat. Bitta bir narsa sotsangiz, bir narsani shunday ochib qo'yyapti. Buni arzon qilsangiz, buni arzon qilib qo'yapti. Buni hammasidan yaxshi. Eng katta daromad keladigan biznesingiz? Taksidan. Taksidan. Chunki yerda o'zimni ham mashinalarim bor. Yana o'ylab qo'ygan bir g'oyada turgan bizneslaringiz bormi? Masalan, что ko'zlab yuribsiz. Qanaqa biznesdan ko'zlab Bitta men zo'r qilib bitta salon ochmoqchiman. Qanaqa salon? Женский salon. Kelin kuyovlar tiqib, mana shu ko'tlarini ishirishyapti, lablarini shunaqalargacha terib, bir moshina qilib ochmoqchiman. Bitta qilib, номер один qilib. Значит, anaqa shu botoks motoks qiladigan salon ochmoqchisiz. Ha, tiqib. Hozir o'shanda bir xunuk qilsam. Ha, u yoq bu yog'ini shishiradida, malika bo'lib olyapti. Shunday, shunaqa ochmoqchiman. Nurbek o'sha yerda administrator qilib qo'yaman. Qarang, TikTokda yaxshi bir aloqa qiladigan qizlar bormi o'zi? Bir aloqa deganda bir yaxshi bir Gaplashadiganmi? Ha. Yo'q, men hech kim bilan gaplashmayman. Shunaqa yo'q. Yo'q. Efirda hazil huzul qilishim mumkin. Birortasi bilan borib ko'rishmaganman. Endi u bir o'sha nigi shogirdim, o'zim ko'targanman, u bilan do'stona tug'ilgan kuniga borganman. Guli bor o'zimizdek. Uni endi ular opadek kak. Shunday. Unaqa haligi efirlarda ko'rib turib, bu borib qaqadi deydiku, targ'alatadi, unaqa yo'q. Boramiz, efirni qilamiz, efirdan keyin отношения qilinmaydi hech kim. WhatsAppchilar yo'q. U WhatsAppchilarni o'zi ishchilari bor, o'shalarga beramiz. Nurbekka. Sizni shu paytgacha eng kuchli donat qilib, подписчик qilib kelgan donatorni taniysizmi? Ha. Eslaysizmi? Kim? Mirziyoyev juda ko'p, Mirziyoyev bor. Qoraxonlik mana hozir qoraxonlik qilyapti. Sobir Ulug'bek akam juda aytsam juda Juda ko'p. ko'p, ha? Juda ko'p. Pistan rasmi bor. Bo'ladi. Ha, juda ko'p. To'g'ri. Mana TikTokka kiring, Aytaman desangiz- o'zingiz ham. To'g'ri. Aytaman desangiz, hozir bittasini bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri. Meni bir kun Значит, bittasini qilib video chiqarsam, yozyapti. Meni nimaga yetmading? Hali aytadida baribir hamma meni ham bor, juda ko'p. Shuni aytaman. Rustam aka bo'lgan mana, joni sog' bo'lsin. Hammasi kiradigan borki, Borki, donat qilgan. Shunday. Donat qilgan. Hammasi kuchli biz uchun. Hammasi kuchli. Jasur Ko'cha bilan отношения qanday? Zo'r. Bir paytlar urushib yurgandingiz, hozir yaxshimi endi? Endi yoshimiz katta bo'ldi. Urushib nima talashamiz, to'g'ri. Qora yer tanishasiz. Ha, nima talashamiz? U ham o'zini tirikchiligini qilyapti, omadini bersin. Biz ham, hamma o'zini yo'lidan chik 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 ketyapti. Unga ham omadini bersin, u ham yaxshi bor, yomon emas. Keyin oldingizda mana sizni yoshlar kuzatib o'tiribdida. Shularga nima degan bo'lardingiz? Kelajakda nima qilsin? Yoki nimani boshlasin? Kelajakda yotmasdan haligi ko'rpani tagidan turqani, yotib soqani bosqani, biznesni qilish kerak. Yotavermaslik kerak, один ekspert o'ynab, qimor o'ynab, bila zino qilib, turib harakat qilib, pulni soqqani urib urib, oxirida nima qilsang yarashaveradi. Hozir hech bola qilib, turib только mehnat, mehnat. To'g'ri, gazi bo'lsin. Oilasiga, otasiga, onasiga qaralasi. Arava hozirgi yoshlardan biz tan beraman. Oldin otalari, dadasi uylagan, 50 ga kirib turavergan odam. Dadam qachon uylar ekan deb. Hozir borku, 16 yigitga mana kecha ham oshxonada bekorga savol berman. Necha yoshdasan sen? 18 yoshdaman deyapti. O'sha bola ishlab oilasini boqyapti, o'zini kamchiligini qilyapti. Hozirgi yoshlar bari ishlaydi. Oldingi yoshlar tappa o'tiravergan, dadam qachon uylaydi. Qachon uylaydi. Hozir dadasini uylayapti kerak bo'lsa o'sha bola. To'g'ri O'sha lekin. To'g'ri lekin, bu gap to'g'ri. Hozir prezidentimiz juda katta yo'llar qilib berdi. Mana shu yoshlarga imtiyozlar qilib, hamma yo'q. O'zini o'zi eplaydi. Shunday. Yoshlardan ko'nglimiz to'q. Prezidentimizga ham alohida rahmat shu o'rinda. Endi oxirgi savolim, endi TikTokdan qachon ketish rejasi bor? TikTokdan xudo xohlasa, mana shu tepada ikki tomonda tishim tugab ketsa yana birorta o'sha urib qoqib tushirib yubormanglar. Shu tugagan paytda chiqib ketaman. Shunda tuyim. U paytda o'zi siz o'zingiz nimani joyga borib qo'ygan bo'lasiz. Endi iloji yo'q. Tepada tishlarni tugatamiz, keyin chiqib ketamiz. TikTokka kirmagan kuningiz bormi? Kirmayman bugun. Ya daxo'y, man kirib 4 kundan beri kirmayman. Значит, TikTok ham muhim emas sizga. Yo'q. Xudoga shukur, yaxshi, sharoitlar zo'r. Hozir chiqib kelayotgan ведущий larga nima deysiz? Iloji boricha ko'to'ylar. Iloji boricha. Iloji boricha, qo'ldan kelgancha ko'to'ylar. Keyin pul topasizlar. Endi buni Hozirgi ведущий lar tashlabmaslar. Xullas, nasib qilsa, Sardor og'a kelsa, boshqa qilsa, bir nimalar rejalashtiryapsiz endi? Kelsalar. Sardor kelsa uylanadi, bo'ldi, u ham uylansin endi. Bundan rejalashtiramiz. Ha? Video olamiz. Video olishimiz aniq. Endi u anavi, yo bironta biznesda reja qildingizmi deyapman-da, Dubay masalan, Sardor ham ancha bo'ldi Dubay debdi-ku. Sardor kelsa sauna ochmoqchimiz biz. Massajxona. Zo'r narsa ochyapsizlar. Ha. Zo'r. Zo'r, ha. Xalqimizga ham foydasi. Spami degan savol kelyapti Dubaydan. Spa salon, ну, donator akalarimiz qiynalib, bechoralar Amerikadan kelib, to'g'ri o'sha kirishaveradi. Sardor bilan Aziz spa saloni bor o'sha yerda. Tayyor qilib, biznescha. Eng zo'r. Eng zo'ri. Qiynalyapti men odam. Savollarimiz sizga bir og'irlik keltirmadimi? Yo'q, menga hayot og'ir kelgan savol hayotda og'ir kelmaydi. Yo'q, menga qarang, meni bitta savol o'ylantiradi-da. Men savol, mana shaxsan o'zimni savolim. TikTokka kirishdan oldin nima ish qilgansiz? Men ko'p aytasizda, efirlarda ham aytib o'tirasiz, men qiynalganman, men qiynalganman. TikTok kirishimdan oldin sotuvchi, hamma ishni qilganman. Odamlarga xomate qilardim, dori separdim, bunaqa qilib, mashinalardan pul yig'ishtirardim, kiyim-kechak sotardim, qorovulchilik qilardim, nima bo'lsa qilardim. Xullas, hammasi qilib keldingiz. Любой ni yemagani mana shu asbob qoldi. Qolgan любой ni yeb keldik. Hozir men endi bu gapni so'rashimga sabab, ya'ni hozir ishing o'xshamayotgan bo'lsa, o'xshaydi ekan. Men og'am Harakat qilish kerak. Harakat bo'lsin. Odamda harakat. Harakatsiz nolga teng. Yotganimda hech narsa o'zgarmaydi. Nima bo'lsa ham pul topish kerak, qanday bo'lsa ham. Otasini, onasini qarash kerak. Любой tomondan ish qilish kerak. Xudo xohlasa. Hammalaringizga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi intervyumizda Kimligini bilinglar. kim ishtirok etishini kommentariyga yozib ketinglar. Obuna bo'lishni esa unutib qo'ymanglar. Hammaga omad. Bo'linglar.